Salam hamiga, sizlar bilan yana Sardor Gang. Bugungi videomiz sizlar bilan PUBG Mobile'ga keyingi sezonda qo'shiladigan Abbey Royal Pass'da barcha skillarni to'liq ko'rib chiqamiz va keyingi sezonda qo'shiladigan yangi kez, ruletkalarda qo'shiladigan kuchaytirilgan arjularni ham ko'rib chiqamiz va keyingi obnovleniyada qo'shiladigan yangi dinozavrlar rejimini, obnovleniyaning yangiliklarini batafsil mana shu videomizda to'liq o'rganib chiqamiz. Xullas, videomiz foydali bo'ladi. Videonu kuruştan aldın, kanalımızda abone olup, videoya like boştan etmeler. Bu masam biz videomuzu boşlayımız. Xo, bu masam videomuz boşlandı. Videonu başta King'i abnoliniyadagi arka fondi korup çıkamız. Malumat orada da ayıtı butik demen, King'i abnoliniyada tahminen 13. May sanasından 20. May sanası geçe keladi. O şapayda abnoliniyada kılıp, bana şu dinozavr rejimini oynayışımız mümkün bo'ladi. Xullas, arqa fonimiz shu ko'rinishda bo'ladi, juda ham chiroyli va yangi rejimimiz ham shu arqa fonga mos ravishda juda ham chiroyli. Mana unaqa dinozavrlarning suyaklari, unaqa hindularning uylari va juda ham chiroyli ravishda bo'ladi. Rejim haqidagi ma'lumotni videoni oxirroqda, ya'ni videoni davomida ko'ramiz. Birinchi bo'lib yangiliklarni ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib Royal Pass yangiliklari. Ekranimizda ko'rishimiz mumkin Royal Passimizni. Arzonga sotib olishimiz mumkin bo'lgan sabitga qo'shiladi. O'sha sabitdan mana shu kichkina va katta erpani sotib olishimiz mumkin. Va mana bu joyda ko'rishimiz mumkin, katta erpani sotib olsak, katta erpi Royal Passimizga 24 level qo'shib beradi. Katta erpi 1800 UC, kichkina erpi 600 UC bo'lishi kutilmoqda. Va Royal Pass skillariga o'tamiz. Mana bu yerda Royal Passimizda Mifitski skinini ko'rishimiz mumkin. Mifitski skinni mana bunaqa rangini o'zgartirish xususiyati bo'lar ekan. Birinchi bor mana Royal Passda va PUBG Mobile'da birinchi bor biror bir skinni rangini o'zgartirish funksiyasi qo'shilyapti. Mana shu joyda Royal Passda skinini o'ziga xohlagan rangda ma'lum bir joylarini o'zgartira olasiz. Keyingisi MG3 pulemyotiga ham mana shunaqa skin qo'shiladi. Hozircha ko'rinish noma'lum, lekin o'sha Abbey Royal Passimizda mana shu ikki xil pulemyotga skinni qo'lga kiritamiz. Menimcha admin bo'limida qo'shiladi. Keyingisi Thompson'ga skin, buni ko'rishimiz mumkin. Bundan oldingi videomizda ko'rsatgandek, juda ham chiroyli Thompson'ga skinni qo'lga kiritamiz. Keyingisi M16 Atur'da ham bundan oldingi videomizda ko'rsatganmiz, o'sha 70-chi arpada qo'shiladi. Keyingisi kokteyl Molotov'ga ham Abbey Royal Passda skin qo'shiladi va kuzda qaratiladigan granata ham skinni olishimiz mumkin bo'lar ekan. Keyingisi Royal Passimizda emotsiyalari 2 ta Mifitski emotsiya, 1 ta legendarni emotsiya va 2 ta epic skill emotsiyani Abbey Royal Passda qo'lga kiritishimiz mumkin bo'lar ekan. Menimcha bu juda ham zo'r. 5 ta emotsiya bitta Royal Passda tasavvur qilyapsizlarmi? Juda ham zo'r. Keyingisi velosipedga skin, velosipedga mana shunaqa binafsha rangli Abbey Royal Passda skin qo'lga kiritamiz va 70-chi RP'da xuddi shunaqa rangli mototsiklga ham skin olamiz. Keyingisi ikki xil yangi transport skillar, ya'ni mana bunaqa dinozavr havoda uchadigan dinozavr va yerda yuradigan dinozavrga shu tarzdagi skillarni qo'lga kiritishimiz mumkin. Bundan oldingi videoda glider degandim, glider emas ekan, u dinozavrda skin ekan. Keyingisi vertolyot va mana 100 RP'ni kostyumini ko'rinishi. Aytgancha mana shu 100 RP'ni qo'lida turgan machete bor, bu machete ham Royal Passda qo'shiladi va ushbu machete kuchaytiriladigan qurol bo'lar ekan. Mana ko'rishimiz mumkin ko'rinishini va buni killchat ham bo'ladi, faqat buni levelini oshirsakgina killchat qila olamiz. Videoning davomida qancha material ketishini, nimalar ketishini maqolada ko'rib chiqamiz va Royal Passimizda legendarni va mifitsik kostyumlarni mana rangini o'zgartirish maxsus funksiyasi. Mana armor attachment, leg pouch, mask, glow slide effect, ya'ni oldi qismi, attachment qanaqadir qo'shimcha qismlari, oyoq qismlarini rangini o'zgartira olamiz ekan va ularni rangini o'zgartirish uchun bizga serebro kerak bo'ladi. Bu degani serebroni ishlatib qo'ymanglar, Royal Pass sotuvchilaring bemalol RP kostyumlarini shu tarzda o'zlaringa yoqqan tarzda rangini o'zgartira olasizlar. Menimcha bu o'sha RP'dan chiqadigan skillarni rangini bemalol o'zgartira olish funksiyasi. Menimcha bu juda ham zo'r. Masalan, binafsha rangli kostyumda RP'da xuddi o'shani ko'zlarini yoki oyoq qismlarini siz o'zingizga yoqqan rangda o'zgartira olasiz. Endi esa keyingi ma'lumotlarimiz, keyingi sezonda qo'shiladigan avatarkalar. Mana bunaqa itchali avatarka, PMY nomli chempionatda avatarkasi, dinozavr avatarkasi va Donkey King bilan yana bir bor hamkorlik qilinishi mumkin. Mana shu eshak bilan va Qurbon Hayiti avatarkasi va Polis Evo nomli yangi kino chiqarkan, o'sha kino bilan ham hamkorlik qilinib, shuni skilllari o'yinga qo'shilishi mumkin ekan. Kingsi Meksikani qanaqadir bayrami, futbol va qolgani oddiy o'sha avatarkalar. Endi esa ramkalarga o'tamiz. Ramkalar birinchisi Royal Passimiz ramkasi, Kingsi menimcha u ham Qurbon Hayitniki va klub ramkasi. Yaqinda klub funksiyasi qo'shiladi o'yinga. Juda ham zo'r funksiya. Va keyingisi dinozavrlar ramkasi va PMY'da ham ramkasini ko'rishimiz mumkin. O'sha avatarga emas, yangi ramkalar qo'shiladi va mana bu yerda Donkey Kingda juda ham noodatiy chiroyli ramkasi bor, mana qurollarga emas. Boshida Donkey King yozuvi ham bor, lekin bu ramka olish kerak, chunki
Turburchi emas, ko'rishlar mumkin, chekkalari hamma yog'i noodatiy tarzda yasalgan. Mana shu ramkani olsa, profilda ham anchagina chiroyli bilinib turadi, daje zavoy vasilda ramkasidan ham chiroyli. Kengilar yana Qurbon hayiti bayramlarini ko'rishlar mumkin, chekkada go'shtlari bor va Polis Evo nomli o'sha kinoni yana bir bor boshqa ramkasi. Qolganlar esa o'sha oddiy ramkalar qanaqadir meksikanskiy bayramlarda oddiy ramkalarni ko'rishimiz mumkin va yana bir bor pasta dinozavrlarda ramkasi ham turibdi. Xullas, keyingi sondagi ramka va avtarkalar shulardan iborat edi. Endi biz keyingi ma'lumotlarimizga o'tamiz. Endi esa kompanion ma'lumotlarimizga o'tsak bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, o'yinning beta versiyasini ichida mana shunaqa kompanionlarda maxsus vaucherlar topilgan. Bu vaucherlar o'sha kompanionda ruletkasini ochish uchun kerak bo'ladi. Ular boshqa ruletkalarniki. Endi esa kompanion ma'lumotlariga o'tamiz. Ekranimizda ko'rishimiz mumkin, shunga o'xshagan shoxchi bor dinozavrchalik kompanion qo'shilish kutilmoqda mana bu yerda. Asl yuzini ko'rishimiz mumkin. Shu tarzdagi birinchi kompanion va yana bitta Velociraptor nomli kompanion qo'shiladi. Google ga o'zlarining rasmiy ham chiqadi o'sha Velociraptorli kichkina kompanionchani qo'lga kiritamiz. Hozir uni ham taxminiy ko'rinishini ko'rishlar mumkin. Mana shunaqa xunuk ekan, lekin ko'rinishi birinchi chiroyli edi. Shunaqa kompanionni keyingi abdominda qo'lga kiritishimiz mumkin. Endi esa kuchaytiradigan arujlar. Birinchisi vektor arujasiga yana o'sha dinozavr tematikasiga moslab ishlamoq mana shunaqa arujlar qo'shilar ekan. Keyingisi biril. Biril esa dinozavrga aloqasi yo'q. Mana shunaqa oltin rangli chiroyli birilga skin olamiz. Keyingisi M16 aturga o'sha omadli yashikdan skin qo'shiladi. Uni ko'rinishi hozircha noma'lum va materialimizni ko'rinishi ham shunaqa oltin tarzda o'zgaradi. Mana bu Royal Passimizning machetega skini. 3-chi levelda o'sha siz kilchat qila olasiz. Lekin anchagina material ketar ekan. Menimcha bu yangicha material qanaqadir 10 ta material ketyapti final qilgani. Hozircha material haqida 100% ma'lumotimiz yo'q. Keyingisi Ammar quroliga kuchaytiradigan skin qo'shiladi. 3-chi levelda mana shunaqa 1-chi levelni oldin ko'rdilaring. Dinozavrga mos ravishda yasalgan juda ham chiroyli mana qip-qizil. Menimcha Ammar juda ham zo'r mana. Full ko'rinishi qaraylik. Qip-qizil ko'zlari chiqib turadi va menimcha qanaqadir olovli effektlari ham chiqib tursa kerak. To'liq videosini bundan keyingi videolarimizda ko'rsatamiz. Effektlari-yu, ko'rinishlari-yu, final formulari-yu hammasi bundan keyingi videolarimizda bo'ladi. Hozircha faqatgina rasmlari bor xolos. Endi esa keyingi ma'lumotimiz buggy transport uchun kuchaytiriladigan yangi skillar. Ular 4 xil bo'ladi. Ularda ikkitasi oddiy shunchaki kuchaytiriladigan va ikkitasi kilchatga ega bo'ladigan maxsus buggylar hisoblanadi. Hozir kilchatini ham ko'ramiz. Mana bular oddiysi ikkitasi va qolgan ikkitasi kilchati. Bular to'liq ko'rinishi yo'q, lekin mana shunaqa qo'shilish haqida ma'lumotimiz bor. Videoni boshidagi o'sha bannerda ko'rishimiz mumkin. Dinozavrning tematikasiga mos ravishda shunaqa kuchaytiriladigan buggy skillar qo'shilar ekan. Menimcha bu juda ham zo'r yangilik. Buggyga kilchat tushib olib, mazza qilib, kilchatli chiroyli buggy deb o'ynab yurishimiz mumkin bo'ladi. Endi esa keyingi ma'lumotimiz Dugatti o'sha super mototsikllar bilan yangi kollaboratsiya bo'lar ekan. Mana taxminiy ko'rinishlari bular o'sha real hayotdagi Dugattilar. U shunga o'xshab, o'yinga ham chiroyli Dugattilarni qo'shish mumkin. Mana galaktik ko'rinishi. Ular 4 xil bo'ladi. Ikkitasi legendarni, ikkitasi mifitski bo'ladi. Xuddi Bugatti ruletkasiga o'xshab, menimcha ruletka sifatida qo'shiladi va mototsiklga olishlari mumkin bo'ladi. Men ham albatta olaman, qo'shilsa open case qilamiz. Agar arzonroq bo'lsa mifigini, qimmatroq bo'lsa legendarnisini tushirib, o'yinda minib sinab ko'ramiz. Buni ko'rishlar mumkin. Menimcha olishga arziydi, juda ham chiroyli Dugatti skillari bo'ladi va ularning ham effektlari, ovozlari ham va o'yinda maxsus xususiyatlari ham bo'lsa kerak mana. Dugattida taxminiy ko'rinishi qip-qizil. Menimcha buni legendarni qilsa bo'ladi, chunki mifiklariga qanaqadir galaktik effektlari qo'shsa kerak. Nu kutib qolamiz albatta, tez orada ularning ham to'liq ma'lumotlari, to'liq ko'rinishlari chiqadi, ularni ham batafsil video qilib ko'ramiz. Ungacha siz agar videoga hali ham like bosmagan bo'lsangiz, like tugmasini bosib qo'ying. Bo'lmasam biz keyingi ma'lumotlarimizga o'tamiz. Keyingi ma'lumotimiz Ultimate Ruletka haqida bo'ladi. Mana bannerda ko'rishimiz mumkin o'sha drakon mavzusiga mos ravishda mana shunaqa Ultimate skin o'yinga qo'shilar ekan. 2 xil ultimate bosh kiyim va 4 xil ultimate kostyum o'yinga qo'shilar ekan. Ulardan bittasida ultimate shlemga skin ham olishimiz mumkin bo'lar ekan. Hozircha ularda to'liq ko'rinishi yo'q, faqatgina o'sha bannerdagi skindan qanaqa ko'rinishini bilib olsak bo'ladi. Xolos, mana ultimate shlem ham bor. Birinchi bor o'yinda ultimate shlem. Bular Royal Pass va case-larda chiqadigan ma'lumotlarimiz shundan iborat edi. Menimcha yaxshi skillar qo'shilyapti. Keyingi sonda Royal Pass ham zo'r. Ruletkalar ham, keyslar ham hamma yo'q o'zlar chiqyapti. Keyingi sonda menimcha pavjon var, bizni zeriktirmaydi. Endi esa sizlar bilan mana bu yangi obnovleniyadagi yangiliklarni ko'rib chiqamiz. Mana betaversida ko'rishimiz mumkin. Erangel va Levik kartasida o'sha Dino Ground nomli yangi rejim qo'shilgan. Hozir shularda o'ynab, nima yangiliklar qo'shilganligini 2-6 gachada bilib olamiz.
Aytgancha, agarda siz ham beta versiya o'ynamoqchi bo'lsangiz, Telegram kanalimga beta versiyaning linkini tashlab qo'yaman. Android telefoningizda mana shu beta versiyani yuklab olib, bemalol o'zingiz dinozavrlarni o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Telegram kanalim videoda izohida va videoda kommentariyasida bor. Mana ko'rishimiz mumkin o'sha dinozavrlar rejimini. Samolyotga chiqishimizdan oldingi joyi va mana bu samolyotdagi joyi. Kartamızda ko'rishimiz mumkin ikki xil o'sha event joyi bor. Bittasi yashil hudud, bittasi o'sha dinozavrni kallasi bor, chuqur hudud bor. Bu joylarga tushsak bizga tirilish uchun karta beradi. Yashil hududda esa o'sha boshqa bir dinozavrlar bilan o'ynashimiz mumkin bo'ladi. Hozir esa o'sha eventni joylariga tushib, sizlar bilan eventda ichida nimalar borligini birlikda ko'rib chiqamiz. Ha, bo'lmasa mana eventga tushyapmiz. Ko'rishimiz mumkin juda ham chiroyli yasab qo'yilgan, xuddi Xitoy rejimiga o'xshaydi. Qurilishlari, boshqa joylari mana. Tushamiz, tushganimizdan keyin lootlarni qilib, bemalol dushmanlar bilan otishimiz va mabodo o'lib ketsak, yana qaytadan tirlash imkoniyatimiz bo'ladi buni. Respawn karti bizga beradi. Bitta lootlar juda ham ko'p, bemalol tushib, mazza qilib lootlarni qilishimiz mumkin. Nafaqat sentrda, balki o'sha binoyimizni chekka bir qismlarida ham zo'r-zo'r lootlarni qo'lga kiritishimiz mumkin bo'ladi. Xoslar bilan ko'rib chiqamiz. Buni ko'rishimiz mumkin. Normalni mana otishish uchun ham ajoyib vaziyat va qurilishlar ajoyib yasalgan. Mana chekkalarda ham daj zo'r-zo'r lootlarimiz bor. Endi esa keyingi mana shu event joyimizni boshqa bir ma'lumotlarga o'tamiz. Mana bu eventimiz ma'lum bir burchaklarda qanaqa narsalari bor, ularni otib ichidan zo'r-zo'r lootlarni olishimiz mumkin. Xuddi Xitoy rejimida ham shunaqa narsalarni buzganimiz kabi bu yerda ham bor. Keyingisi mana bu yerda 3 xil gumbazcha bor. Sharchalar, sharchalarni yorsak ichidan bunaqa AVM, masxalat, shlemlarni qo'lga kiritishimiz mumkin. O'shaga tushlaring bilan mana shularni buzsalaring zo'r-zo'r lootda olasizlar, hammani ko'z oldida bo'ladi. Manimcha anchagina qizg'in bo'ladi. Hamma mashka chetda sizlarni shardi yorib lootda olmoqchi bo'ladi mana. Unisini ham yorodik, o'sha mana masxalat va pulimot deb yaribdi sizlarni. Masjidi boshida pulimot, mazzami. Va oxirgisini buzsak devori buziladi va kartamizda timer paydo bo'ladi, ya'ni 2 minutdan so'ng yoki 1.20 sekunddan so'ng o'sha kartamizdagi dinozavrni eshigi ochiladi deb qo'ygan. O'shani hozir ochilsa ko'ramiz. 2 hours later. Ha, bo'lmasa mana 1 sekund qoldi va ochildi. Mana dinozavr Rex devorni buzib chiqib baqiradi. Beta versiyada hozircha ovozini qo'shmayapti, hech qanaqa ovoz yo'q, baqirgani ham yo'q. Bu hech qanaqa ziyon tegmaydi, dushmanni ezolmaydi ham, ura olmaydi ham. Va faqatgina buni mina olishimiz mumkin. Ya'ni bu shunchaki dinozavrli transport. Squadimiz bilan 4 kishi bilan mana shu dinozavr ustiga chiqib bemalol erangilla aylanib yurishingiz mumkin. Mana sheriklaringiz uni tomonga o'tirib bemalol dushmanlar bilan otishib ketishi mumkin. Manimcha bu juda ham qiziq va zo'r bo'ladi. Kimdirlar yozishi mumkin, PUBG Mobile multfilm bo'lib ketyapti deb. Yo'q, bu multik emas, naborot realizm qo'shilyapti va o'ynashlaring uchun yanada qiziqarli narsalarni o'yinga qo'shyapti. Mazza qilib o'ynashingiz mumkin. Mana bu chap tomondagi funksiyasini bosib dinozavrni baqirtirsa bo'ladi. Bu qanaqa funksiyaligini bilmadik, faqatgina baqirar ekan xolos. Baqirishini daje ovozi ham yo'q beta versiyada. Hozircha bu narsasi noma'lum. Keyingisi o'ng tomondagi funksiyasi bor. Uni bosish orqali dinozavrni tezligini oshirishimiz mumkin. Mana hozir 80 tezlikda ketyapti. Hozir ustiga bitta bosamiz. Uni bosdik. O'sha tezligi mana sirasi 120 ga chiqib ketadi. Daje ovozdan ham, dachadan ham tez yurib ketadi, mana ko'rishlar mumkin. 10 sekund davomida mana shunaqa tezlikda dinozavrni haydashimiz mumkin bo'ladi va yana o'zini asl holiga qaytadi. Aytgancha bu dinozavrimiz muri bemalol sasnavkaning yonidagi suvlardan yoki lubo joydagi yonilqi suvlarni ustidan yurib ketishimiz mumkin bo'ladi. Bu uchun suv hech qanaqa muammoni tashkil qilmaydi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Mazza, daje uvazdi ham, dachani ham kerak yo'q, lekin buni joni ham bor. Albatta dushmanlaringiz dinozavrga otib sizni joningizga ketkizishi mumkin. Keyingi yangiligimiz shop, ya'ni mana shunaqa magazinlarda M16 Ator va MK47 arjasi uchun maxsus avtomatik funksiyasi qo'shilgan. O'sha narsani sotib olishingiz mumkin va M16 Atorga qo'yib, M16 Ator qurolini mana avto qo'lishingiz mumkin bo'ladi. Manimcha 406 dan ko'ra M16 Ator kuchli va bu 406 ning damini bemalol beradi. Hozir sizlarga isbotini ko'rsatib beramiz. Mana dushmanni oldiga borib otishganda albatta o'qni bitta joyga otishi qiyin, lekin pritsel orqali otganingizda uzoqdagi dushmanga mana bitta joyga tekkizish juda ham oson bo'ladi. M406 zajim ushlaydigan bo'lsangiz, bunda daje zajim ushlash uncha muhim emas, chunki avto rejimda o'zi zajim avtomatikki mana bitta joyga o'q uchib boradi, buni ko'rishlaringiz mumkin. Deyarli ekranni chaqa surganim yo'q, o'zidan o'zi bitta joyga tekkizyapti. Bu shu narsa mutant quroliga ham o'tadi. Mutantda ham bemalol uzoqdagi dushmanga shu tarzda otishingiz mumkin bo'ladi. Xuddi Capi Gamingga o'xshab ota olasiz.
Bu esa kapi gamingni xursand qilmaydi, biz esa xursand qiladi. Endi esa keyingi ma'lumotimiz. Yashil hududlar kartamizdagi yashil hududlarga tushsak, bunaqa havoda uchib yuradigan dinozavrlar bor. Ularni o'ldirib biz ularni o'zimizga bo'ysundira olamiz. Hozir loot qilamiz, uni oldimizdan uchadi, daje urishi ham mumkin, unaqa kichkina bagichalarni olib bizga uloqtirishi ham mumkin. Так что bekka tushsalaring ehtiyot bo'linglar. Rejim qo'shilganda va rejimda uni sentrga tushib, mana shu narsani buzib ichdan yaxshigina loot olib, o'sha dinozavrlarni o'ldirishlari mumkin. Uje mana meni uryapti, sekin-sekin. Hozir ularni otib bo'ysundirishga harakat qilamiz. Mana otamiz, jon tez ketadi, bemalol o'ldirsalaring bo'ladi, biladi mana. Mana bitta tiyoda, uje bitta yiqildi. Joni ozgina. Endi ikkinchisini ham yiqitishimiz kerak, shtob bizga xalaqit bermaslik uchun. Mana bagini ko'tarib olgan srazi. Hozir bizga qarab otadin, qaranglar. Mana uje otyapti. Jonni ko'p olmaydi lekin bagi. Hozir buni ham yiqitamiz, mana bu ham yiqildi. Qandaydir bag bo'lib, ikkita bo'lib qoldi. Hozir esa bularni o'zimizga bo'ysundirib ko'ramiz, qani qanaqa uchamiz ekan. Xullas mana shunaqa qushlar bor mana. Tritozavrmi shunaqa ekan biladi nomi. Hop mana minib olik ko'rishimiz mumkin. Endi bularni uchiramiz mana. Mana bular orqali erangil bo'ylab bemalol uchib yurishimiz mumkin. Eng muhimi bularda hech qanaqa benzini yo'q. Bular jonli hasharot deyman, hayvon bo'lgani uchun dokansa bemalol uchib yuraveramiz va bunaqa funksiyasi bor. Dushmanni ilib olish funksiyasi ham bor. Hozir videoning davomida ilib olish funksiyasini ko'ramiz. Undan oldin mana bu dumaloq narsalardan o'tib ko'ramiz. Dumaloq narsalar oldiga kelib uchishimiz mumkin. Bulardan uchish orqali biz yashikka ochko yig'amiz. Mana tepada yashik turibdi. Qancha ko'p aylanadan o'tsak, bizga yashikka imkoniyatni ko'p oshiryapti. Lekin buni boshqarish anchagina qiyin ekan. Urushlari, boshqa narsalari qiyin. O'zlaring o'sha betaversida o'ynashlaring mumkin. Mana o'tdim. Voy, tezlikda oshirib o'tganim uchun hisoblamadi. Menimcha endi qaytib o'tarmayman, chunki bunda burilish juda ham qiyin mana. Sraz burulmaslar, to'xtab sekin burilishlaring kerak bo'ladi. Xullas to'liq bajarilmadi, to'liq bajaramasak ham bizga o'sha maxsus yashikni beradi. Hozir yerga tushib o'sha yashikni ochib ko'ramiz. Yashik xuddi o'sha Xitoy rejimiga bu mana ruziklaringda paydo bo'lib qoladi. 100 tugmasini bosib yashikni yerga tushirib ochishlaring mumkin. Qani ichidan nima chiqar ekan, hozir bilib olamiz. Ichidan faqatgina o'sha shop uchun moneta berar ekan xolos, boshqa hech balo yo'q. Va yana 3 ta davom etib, mazza qilib dinozavrni haydab dushmanlarni qidirishlari mumkin. Mana hozir o'sha ilib olish funksiyasini sinab ko'ramiz. To'g'risi, ilib olish funksiyasi juda ham qiyin ekan mana. Mana shu botni o'zini bir 10 martacha ilolmadim va oxir mana 10-chida qo'limdan kelib ilib oldim. Shu tarzda dushmanni yoki botni ilib olib, sheylaringga podarka qilishlaring yoki dushmanlaringning ustidan kulib yurishlaring mumkin. O'ng tomonda stop tugmasini bosib, yerga tashlab yuborsang bo'ladi. Hozircha beta versiyada ushbu funksiya ishlamayapti. Xullas to'liq rejim qo'shilganda albatta buni eplay olasizlar. Keyingi yangiligimiz boshqa bir yashil joylarda bunaqa kichkina dinozavrchilar ham bo'ladi. Ularni otib ham bo'lmas ekan, hech nima qilmas ekan. Mana u ham ta'sir qilmaydi, shunchaki ko'rgazma uchun qo'yib qo'yishgan. Mana bu yerda yemish bersak bo'lar ekan, yemish berganimizdan keyin o'sha dinozavrchilar bizga bog'lanib, biz orqamizdan yuradigan bo'lib qolar ekan, xuddi kompaniyaga o'xshab. Menda nimagadir o'xshamadi. Keyingisi mana shu joylarimizda dinozavrlarni ayedadasi ham bo'ladi, mana botimiz kelyapti. Botni otgandek uje buni 3-4tadan mana dinozavrlar qulab kelyapti ekan. Ko'rishimiz mumkin, bechara botni mana xavfsiz qildik, qutuldik. Endi dinozavrlar bizga tashlanishni boshlaydi mana. Bu dinozavrlarni ham o'ldirib, bemalol boshqarishimiz mumkin. Mana hozir jonini ketkazib, minib ko'ramiz uni. 2-tadan tashlanib turadi. Bittasini joni kam qoldi, bittasini uramiz. Bittasi o'lib qoladi, qochdi-yu, bunisi do'xtir berdi, qaranglar. Ha, do'x, mayli. Yo'qolaver, ketaver. Biz esa bunisini minib, boshqarib minib yuramiz mana. Tulgandan keyin bemalol ustiga chiqib haydab yurishimiz mumkin va mana shu yerda yuradigan dinozavr bilan uchadigan dinozavr uchun Royal Pass'dan skinni ham qo'lga kiritib, ko'k rangda dinozavrlarni mana olamiz ekan. Menimcha Royal Pass'dagi eng jinnicha skillardan, ya'ni sovg'alardan bittasi mana shu bo'lsa kerak, chunki bu faqatgina shu dinozavr rejimida ishlaydi xolos o'z skillar. Xullas hozircha biz shular, shu bilan bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Shu bilan dinozavr rejimidagi yangiliklarni ko'rib chiqdik. 1.6 versiyadagi o'sha avtomatik qiladigan funksiyani ham ko'rib chiqdik. Menimcha bundan boshqa o'zgarishlar yo'q. Agarda sizda ham boshqa bir o'zgarishlar chiqib qolsa, Telegram guruhimizga jo'natishingiz mumkin. Biz ham boshqa bir o'zgarish topib olsak, Telegram kanalimizga jo'natib qo'yamiz. Telegram kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'yinglar.
Şu bilan biz videomuz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan Sardor Gang kanali bo'ldi. Hammaga omad, doimo birinchi o'rinda bo'linglar. Kanalimizda sponsorlik funksiyasi yoqilgan, sponsor bo'lgan hammaga kattakon rahmat.